Assalomu alaykum. Oyoq kiyim so'raganlar uchun oyoq kiyimni оптом joyiga kelganmiz. Judayam assortimentlar ko'p. Telegram gruppalari kommentariyada, описание da qoldiramiz. Hammasini narx-navolar bilan bir boshdan tanishtirib chiqamiz. Asosan o'zi nomer narxlar yozilgan. Mana bular 39 mingdan. Hammasi 36 dan 40 gacha ayollarniki. Asosan bular 65 mingdan, mana bular 39 mingdan. Качество sini ko'ryapsizlar. Bular O'zbekiston ishlari, Xitoyniki ham bor. Mana bulari 47 mingdan, o'ta yengil ekan. Mana bulari bor 40 mingdan. Hammasi 36 dan 40 gacha. Mana bulari 55 mingdan ekan. Narx-navolar hammasini yozib chiqdik atay, erinmasdan. 39 mingdan. Bulari qancha ekan? Bular yozilmabdi. Bulari mana 50 mingdan. Bulari yozilmabdi, bulari ham. Mana bulari ham 50 ming ekan. Ko'ryapsizlar, качество sini dahshat. Bulari mana 38 mingdan ekan mana. Har xil расцветка lari bor. Telegram gruppalariga o'tsalang, kommentariyada qoldiramiz. Mana 45 mingdan ekan mana bular. Bastonchiga sifat qilib tikilingan. Mana bular Xitoy ishi ekan. Ular 75 mingdan ekan. Mana bular 75 mingdan. Mana bular 35 mingdan oyoq kiyimlar. O'ta yengil, haqiqatdan yengil. Mana bular ham 35 mingdan. Ko'rinyaptimi? Yengilgina. Mana bular 32 mingdan. Bular 29 ming, bu ham 32 ming ekan. Bular расцветка lari yana boshqalari ham bor. Mana bular ham 29 mingdan. Mana bunisi 36 ming ekan. Mana 36 ming. Mana bular bor 32 ming ekan. Mana bunisi 37 ming, 33 ming, 32 ming, 35 ming. Bunisi yozilmagan. Bulari 29 ming necha ekan? 19 ming ekan. Telefon nomerlaringizni berib yuboring. 90 99lik 477 477 77 85. 77 85 ha. Ha, bunaqalari ham bor ekan. Ha, bulari 30 ming. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, telefon qilaverasizlar. Доставка lar O'zbekiston bo'ylab boshqa davlatlarga ham bor. Manzil Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani. Salomat bo'lasizlar.